ikki ming yigirma uchinchi yil qahraton qishdagi noqulay ob havo va yozdagi o'ta issiq kunlar sababli qishloq xo'jaligi mehnatkashlari uchun sinovli yil bo'ldi shunga qaramasdan oziq ovqat mahsulotlarini ko'paytirish borasida salmoqli natijalarga erishildi xususan o'tgan ikki ming yigirma uchinchi yilda meva sabzavot mahsulotlari eksporti hajmi yetti butun o'nda to'qqiz foizga oshgan bu haqda statistika agentligi ma'lumot bermoqda qayd etilishicha o'tgan bir yil davomida o'ttiz to'rt ming tonna quritilgan olxo'ri ellik ikki ming ikki yuz tonna quritilgan uzum ellik ming uch yuz tonna xurmo qirq besh ming tonna gilos oltmish uch ming tonna o'rik sakson yetti ming ikki yuz tonna shaftoli hamda bir yuz yigirma bir ming tonna uzum dunyoning turli mamlakatlariga eksport qilingan sabzavotlardan esa ellik to'rt ming ikki yuz tonna pomidor hamda ikki yuz oltmish uch ming sakkiz yuz tonna piyoz eksportga chiqarilgan aytish kerakki mamlakatimiz hududlarida polischilikning o'ziga xos maktablari yaratilgan bo'lib ayniqsa qovun va tarvuz yetishtirish keng ommalashgan ikki ming yigirma uchinchi yilda jami bir yuz qirq olti ming olti yuz tonna qovun va tarvuz eksport qilingani fikrimiz dalilidir bundan tashqari yil davomida bir yuz qirq sakkiz ming besh yuz tonna mosh o'n besh ming uch yuz tonna tariq singari dukkakli ekin mahsulotlari ham eksport qilingan hisob kitoblarga ko'ra yil davomida yetti yuz ming nafarga yaqin dehqonning daromadi oshdi kartoshka piyoz sabzi bilan o'zini o'zi uzı ta'minlaydigan tumanlar ko'paydi